Şükürlerde havanın keskin o'zgarib, ayrim hududlarda kuchli yomg'irlar yog'ishi va sel kelishi bilan bog'liq holatlar kuzatilmoqda va afsuski bu jarayonlar talafatsiz bo'lmasdan qolmayapti. Kuni kecha Surxondaryoda viloyatning Sariosiyo tumanida yana shunday holat kuzatilgan. Achinarlisi sel oqibatida qurbonlar ham bor. Hodisa 10-may kuni Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanining tog'li hududi Bog'iston mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Zoxona qishlog'ida kuzatilgan. Soat 16:00 lar atrofida qisqa muddatli kuchli yomg'ir yog'ishi natijasida sel oqimi hodisasi yuzaga kelgan va natijada bir qancha chorva mollari va 3 kishini kuchli oqim oqizib ketgan. Hodisa oqibatida Uzun tumani Xursand mahallasida yashovchi fuqaro va uning chorva mollarini, shuningdek o'zining Nexia avtomobilida bo'lgan Uzun tumani Istiqlol mahallasida yashovchi 2 fuqaroni ham sel oqizib ketgan. Mana şu sel toshqinlari ming afsuski talofat bilan o'tdi. Mana şu joyda qo'y qo'zlarini boqib yurgan, demak o'sha bir cho'pon shu qo'y qo'zlari bilan birgalikda oqizib ketdi. Bu kuchli oqim qo'y chivon o'zini qilgan to'g'ri harakatlari, vaqtdagi qilgan harakatlari natijasida o'zini o'zi qutqarib qoldi. Ming afsuski sel yo'liga yaqin joyda bo'lgan Nexia rusumli avtomobilda harakatlanayotgan 2 nafar fuqaro, ming afsuski bular ota-bola bo'lishgan, loy xarsang toshdan iborat bo'lgan oqim demak o'z domiga olgan. Demak o'sha paytda sel oqimlari oqizib ketgan insonlar shaxsi vaqtida aniqlashtirildi. Voqea sodir bo'lgan hududda favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari va hamkorlikdagi tashkilotlar bilan birga bugun qidiruv va sel oqimlarini bartaraf etish jarayonida dastlab oqib ketgan avtomobil va uning ichida bo'lgan 2 nafar fuqaroning biri Topalang daryosi o'zanidan topilgan. Qidiruv natijasida 2-chi fuqaroning jasadi esa birinchisi topilgan joydan taxminan 5 kilometr quyidan topilgan. Ayni damda ushbu manzilda tabiiy ofatdan talofat ko'rganlar bilan bog'liq boshqa holatlar ham o'rganilmoqda. Aholi punktlari o'sha hududdagi, demak, barcha joylar o'rganib chiqildi. Ushbu hududlarda, demak, aholi uylarini buzilish holatlari yuzaga kelmadi, chunki sel soy bo'yi bo'ylab harakatlandi. Shuningdek 70 nafar mahalliy aholi bilan birgalikda qidiruv-qutqaruv hamda sel oqimi oqibatlarini bartaraf etish ishlari olib borilyapti.